Tanbihul g'ofiliyn nabiy va rasullarning sayyidi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni 85-bob. bobi rizo faqih aytadi maymun ibn Mihron dedi umar ibn abdulaziz rahmatullohi alayh menga har oyda 2 marta kelib turishimni buyurdi bir kuni u kishining oldiga keldim u kishi devorning ustidan qarab turgan ekan ish ketmasimdan kirishga ruxsat berdi uyga kirganimda sholchasi ustida o'tirgan edi sholchaga teng keladigan supacha bor edi u kishi ko'ylagini yamab turardi salom berdim alik oldi meni darrov supachaga o'tkazdi keyin amirlarimizdan mirshablarimizning ishlaridan tartibni saqlovchilarimizdan qamoqxonalarimizdan va narx navolardan so'ng o'zimdan hol ahvol so'radi keyin ketmoqchi bo'lib o'rnimdan turayotganimda ey mo'minlarning amiri uyingizda siz uchun bu ishni qiladigan biror kishi yo'qmi deb so'radim aytdi ey maymun senga qorning to'yadigan miqdordagi mol dunyo kifoya qiladi biz bugun bu yerda bo'lsak ertaga boshqa joydamiz so'ng uydan chiqdim alloh taoloning ushbu qachon birovlarga qiz ko'rgani haqida xushxabar berilsa g'azabga to'lib yuzlari qorayib ketar nahl surasi ellik sakkizinchi oyatida kelgan so'zi haqida qatoda aytadi bu ish arab mushriklarning ishlaridan edi alloh taolo ularning qilayotgan ishlari yomonligining xabarini berdi ammo mo'min kishi alloh unga nima narsani qismat qilgan bo'lsa shunga rozi bo'lmog'i munosibdir alloh taoloning mo'minga taqdir qilgan narsasi kishi o'ziga qilgan narsasidan yaxshidir ey odam bolasi alloh taoloning yomon ko'rgan narsangni senga taqdir qilishi yaxshi ko'rib qilgan narsangdan yaxshidir allohga taqvo qil va uning hukmiga rozi bo'l faqiq aytadi qatodaning so'zi allohning ushbu so'ziga muvofiq keladi sizlar o'zingiz uchun yaxshi bo'lgan narsani yoqtirmasligingiz va siz uchun yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rsangiz mumkin alloh bilur sizlar bilmassiz baqara surasi 216 oyat ya'ni sizlarga taqdir qilingan narsaga rozi bo'linglar zero sizlar nafsingizni nima isloq qilishini bilmaysizlar hakimlardan biri aytadi manzil 4-da, dunyoda yashaymiz qabrda yotamiz mahshargohda to'planamiz yaratilishimiz sababi bo'lgan abadiyatga qaytamiz dunyoda yashashimiz hojilarning ovqatlanishiga o'xshaydi ular xotirjam o'tirmaydilar ulovlardan yuklarini tushirmaydilar chunki bu manzildan tezda o'tib ketishlari kerak qabrda yotishimiz karvon saroyga tushishlariga o'xshaydi hojilar u yerda yuklarni tushiradilar bir ikki kun dam oladilar so'ng jo'nab ketadilar mahshargohga to'planishimiz hojilarning makkada to'planishiga o'xshaydi ular haj rukunlarini bajaradilar so'ng o'ng va chap tomonlarga ajralib ketadilar shuningdek qiyomat kuni ham hisob kitobdan keyin bir firqalari jannatga bir firqalari do'zaxga ajraladi shahih ibn ibrohim rahmatullohi alayhi aytadi yetti yuzta olimdan beshta narsa to'g'risida so'radim ularning javoblari bir xil bo'ldi oqil kim deb so'radim oqil dunyoni yaxshi ko'rmagan kishidir deyishdi ziyrak kim deb so'radim dunyoga aldanib qolmagan kishi deyishdi boy kim deb so'radim allohning taqsimotiga rozi bo'lgan kishi deyishdi kambag'al kim deb so'radim qalbi to'ymaydigan kishi deyishdi baxil kim deb so'radim molidan allohning haqqini ya'ni zakotini bermaydigan kishi دي deyishdi aytdilarki alloh bandaga uch narsada g'azab qiladi birinchisi alloh taolo buyurgan ishni nuqsonli qilsa ikkinchisi alloh taoloning taqsimotiga rozi bo'lmasa uchinchisi bir narsani so'rab so'ng unga yetisha olmay rabbiga g'azab qilganida ba'zi hakimlar aytadi allohning o'g'ri erkakni ham o'g'ri ayolni ham qo'llarini kesinglar moida surasi 38 oyati haqida faqihlar deydilar kim o'n dirham o'g'irlasa uning qo'li kesiladi mo'min kishining qo'li o'n dir hamning hurmatidan emas balki ikki ish sababidan kesiladi musulmonlar hurmatini oyoq osti qilgani va alloh taqsim qilgan narsaga rozi bo'lmagani uchun u boshqaning moliga ko'z olaytirdi alloh taolo uning qo'lini qilgan ishi sababli jazo sifatida va boshqa allohning taqsimotiga rozi bo'lmaydiganlarga ibrat uchun kesishga buyurdi mo'min kishi alloh taqsim qilgan narsaga rozi bo'lishi lozim chunki alloh o'lchab bergan narsaga rozi bo'lish payg'ambarlar va solihlarning xulqlaridandir abu dardodan rivoyat qilinadi u zot roziyallohu anhu aytdi o'n ikkita narsa payg'ambarlarning hislatlaridandir allohning va'dasiga ishonish odamlardan umid qilmaslik shaytonga dushmanlik qilish nafsning amri ustiga boshqanikini qabul etish mahluqotlarga mehr shafqat ko'rsatish xalqning musibatiga sherik bo'lish jannatga ishonish ya'ni agar amal qilsa alloh amalining savobini zoye ketkazmasligiga qat'iy ishonish haqiqat ro'parasida mutavozi bo'lish adovat o'rinlarida ham nasihatni tark qilmaslik kambag'allikni dastmoya qilish ya'ni ortiqcha molni ushlab turmasdan faqirlarga ishlatish doimo tahoratli yurish dunyoning narsasiga ega bo'lganda quvonmaslik shuningdek u narsa qo'ldan ketganda g'am yemaslik ulamolarning ba'zilari aytadi zohidlarning mashg'uloti 10 ta narsa birinchisi shaytonga dushmanlik qilishni vojib bilish alloh taolo aytadi aniqki shayton sizlarga dushmandir bas uni dushman tutinglar fotir surasi 6 oyat ikkinchisi faqat jannat uchun amal qilish ya'ni zohidlar amalni faqat hujjat sobit bo'lgandan keyin qiladi ya'ni zohidlar amalni faqat hujjat sobit bo'lgandan keyin qiladi alloh taolo bu haqda aytadi ayting ey muhammad agar rostgo'y bo'lsangizlar hujjat keltiring baqara surasi 111-oyat. 3 birinchi uchinchisi o'lim uchun tayyorlanish alloh taolo aytadi har bir jon o'lim totguvchidir oliy imron 185-oyat. 4 beshinchi alloh uchun yaxshi ko'rish va alloh uchun yomon ko'rish allohning bu haqdagi so'zi bor allohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan qavmning alloh va uning payg'ambari chizgan chizig'idan chiqqan kimsalar bilan garchi ular o'zlarining otalari yoki o'g'illari yoki og'a inilari yoki qarindosh urug'lari bo'lsalarda do'stlashayotganlarini topmassiz ana o'shalarning dillariga alloh iymonni bitib qo'ygandir mujodala surasi 22 oyat ya'ni kim mo'min bo'lsa allohning amriga muxolif keladigan odam bilan do'st bo'lmaydi garchi u otasi o'g'li yo akasi yoki qarindoshlari bo'lsa ham 5 beshinchisi yaxshi ishlarga buyurib yomon narsalardan qaytarish alloh taolo bu haqda aytgan yaxshilikka buyur va yomonlikdan qaytar hamda o'zingga yetgan balolarga sabr qil albatta mana shu ishlaring maqsadga muvofiqdir uluqmon surasi o'n yettinchi oyat oltinchisi allohning amrlari haqida tafakkur qilib ibrat olish alloh taolo aytadi osmonlar va yerning yaratilishi haqida fikr qiladilar oliy imron bir yuzi to'qson birinchi oyat bas ey aql egalari ibrat olingiz hashr surasi ikkinchi oyat yettinchisi alloh rozi bo'lmaydigan ishlarni fikrlashdan qalbni tiyish alloh bu haqda aytadi albatta quloq ko'z dil bularning barchasi to'g'risida har bir inson mas'ul bo'lur ya'ni eshitgan ko'rgan va ishongan har narsasi uchun kishi qiyomat kunida javob beradi isro surasi o'ttiz oltinchi oyat sakkizinchisi allohning makridan xotirjam bo'lmaslik alloh taolo aytadi bas allohning makridan faqat ziyon ko'rguvchi qavmgina xotirjam bo'lur arof surasi 99 to'qqizinchi 9 to'qqizinchisi allohning rahmatidan umid uzmaslik alloh aytadiki allohning rahmat marhamatidan noumid bo'lmangiz albatta alloh o'zi xohlagan bandalarning barcha gunohlarini mag'firat qilur albatta uning o'zigina mag'firatli mehribondir zumar surasi 53 uchinchi oyat o'ninchisi alloh bergan dunyoviy narsalarga xursand bo'lmaslik va qo'lidan ketgan narsaga xafa bo'lmaslik alloh taolo bu haqda deydi toki sizlar qo'llaringizdan ketgan narsaga qayg'urmagaysizlar va alloh ato qilgan narsa bilan shodlanib havolanib ketmagaysizlar Hadid surasi 23 oyat chunki chun banda yaxshilik yo'qotilgan narsadami yoki topilganda bilmaydi shuning uchun ikki holatga ham birdek bo'lishi lozim mo'minning misoli doim bir xil turadigan o'simlikka o'xshaydi u issiqda ham sovuqda ham bahordagidek yashnab turadi munofiq esa sal sovuq tushsa qovjirab qoladigan gulga o'xshaydi unga kichkinagina ofat kelsa ham ahvoli o'zgaradi mo'minning holati yengillik va qiyinchilik paytlarida ham bir xil bo'ladi u hamisha allohning taqsimotiga rozi bo'ladi ammo munofiq alloh o'lcha bergan narsaga rozi bo'lmaydi ne'mat bor paytida haddidan oshadi keyinchalik vaqtida betoqatlik qiladi mo'min odam payg'ambarlar va zohidlarning fe'llariga ergashmog'i kofir va munofiq kimsalar ishiga ergashmasligi lozim توفيق الله تندر الله بالجوش راقتر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته